Az dostlar 06 soruyor ablacı dini aşına 86 yılı ben balonlar pek normal zaten oturdu. Yani balonlar. Kras kamsı mı dek ha? Kras kamsı mı dek 10 milyon bosa olsun bana. 10 milyon bosa o bana. Türk. Bana az dostlar Niva soruyor az ablacılar için. Niva. Yılı neçe? 86. 83 yıl Niva. Bana dostlar cügülü soruyor ablacı 06 mı bu? 06. Her dem aşına? 01 01 aka bu? 01 soraga obunachilar uchun 01 Chorchidan ekan. Yili necha dedingiz? 82 yili. Do'stlar 06 soraga obunachilarimiz Chorchi obodondan ekan. Motorimiz qanday aka? Sastenlar. Motorimiz propandami? Mana zapchast so'raganlar uchun. O'z zapchast bo'lmoqchi edi. 06 soragan obunachilarimiz uchun qayerda mashinasi aka? Boysun. Boysun mashinasi aka. Yili necha buni? 07 soragan obunachilarimiz uchun 2000 yil. Motorlarimiz qanday aka? Sastenalari. Zakon nima chiqadi? Moypa yemay. Az dostlar 07 soraga obunachilar uchun qayerda mashinasi aka? Boysunni mashinasi aka mana. Bolalar faqat yuradigancha motor mana o'tadi turdi, normal tartibda. Mana az dostlar tekka soraga obunachilar uchun yili necha aka? 97 yil benzinda yurgan mashina ekan. Az dostlar 06 soraga obunachilar uchun Dino sinali mashinasi ekan. Qanday motorlarimiz aka? Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana gul bilan mana Qur'on kitob joy namoz o'tiribsiz mahallasiga. +7 39 218 18 23 nomerlarga Telegramdan bog'lansangiz sizlarga ham albatta yetkazib beramiz. Videosini bunday qilib albatta podishga ixtiyozlar. Mana do'stlar jugulni so'raga omlashar 06 mi bu? 06. Qaydi mashina? 03 motor ekan. 03 motor. Motorimiz yaxshimi aka? Do'stlarlari. Chotka beradi. Mollarimiz qancha yuramiz hali? Mollarimiz charchabdi. Kraskalar yo'qmi aka? Yo'q. Kraskalar bor-ku. Shokoladlar. Polik to'shalgan. Yugani qancha? 85 ming qancha yam. Bir krukda o'tib ketgan mashina mana aka, ichki holatlari. İşleydim bunlar. Aga kanak bulamaz. Kanak bulamaz işleydim. Bana çikolata ana. Prapa ne işlerlik? 65 derlik. 65 derlik. 65 derlik. Prapa ne işbir sordu bunu yapma? Sordu. Hal böyle gelmiyor. Sordu ne işbir diyorsun bunu? Ben 6 milyon diyorum. Bunu 6 milyon. Ne işbir sordu veriyorsun? Ben 4 derlik veriyorum. 10 derlik bu sordu veriyorsun ha? Nömer dedin? 99'lik 377 0779 nömerge telefon kalam 06 soruya obunachilarimiz 01 01 aka bu? 01 soruya obunachilarimiz 01 Chorchidan ekan. Yili neçe dediniz? 82 yili. 82. Motorimiz yaxshi mi aka uni? Motor chotka motor. Propanda? Metan, metan. Metanda ekan. Bolalar zalini. Bolalar charcha qopti. Petnolar bor, kraskalar qayerda bor? Polni kraska emasmi aka? Polni kraska bo'lgan. Polni kraska bo'lgan, to'g'risini aytdingiz aka. Yurgani qancha buni? Ha? Yurgani. Yurgani boring aytaman. 840 mingmi? Ha. 840 ming yurgani aka. 22 deyapsiz. Yili nechi dedingiz? 82. Voy ochilmaydi. Ichidan qulqlandi. Ichidan qulqlanganmi? Metan nechtalik aka? 65 ta. 65 ta metan. Aka nechta savdo bo'ldi bu? 17. 17? Savdo bo'ldimi? Nechta bo'lsa beramiz buni? Buni so'raydi, dollariga. 17. Nomerda ayting. Telefon nomerda ayting. 99'lik. 490. 490. 52. 52. 61 nomerga telefon qilamiz. 01 soraga obunachilarimiz buniga. Mana do'stlar 06 soraga obunachilarimiz Chorchi obodondan ekan. Motorimiz qanday aka? Sastenlar. Motorimiz propandami? Metanmi? Metan ekan. Motorlarni ko'rdingizlar. Yaxshi sastanada. Bolalar yangi ekan. Bitta bir gap deb. Bir gap deb. Surxondaryo 75 mana. Ichki holatlari. Mana ichki holatlarni ko'rsatib ketamiz mana. Kraska haqida kelib turibdi, pul to'shilganmi deyman, kraska haqida kelib turibdi. Orqasini ochib olay.
Mitan nechta alaga aka? 80 tal. 80 tal mitan. Aga pul kreska bo'lganmi? Ha? Kreska bo'lganmi mashinamni topa? Yili necha dengiz? 86 mi? 85. Nech yildasiz siz? 35. Qancha? 35. Savdo bo'ldimi? Qanchaga? 28. Qancha bo'lsa beramiz? 30 bo'lsa beramiz. 30 da bo'lsa beramiz. Nomerni ayting. 90 lik. 071 88 87 nomerga telefon qilaman. 06 so'ragan olmasi sho'rchi obodondan ekan mashina. Mana zapcha so'raganlar uchun. O'zi zapchasi bor mana shu yerda. Narxlar qiziq bo'lsa albatta kommentariy yozib qo'yingizlar. Men ham metan ham bor kerak bo'lsa, metan balonlar. Narxlarni aytib o'tib ketamiz. Shunaqa. 06 so'ragan obunachilarimiz uchun qayerda mashinasi aka? Boysunni mashinasi ekan. Yili necha buni? 94. Yili 94-chi yil ekan Boysunni mashinasi. Motorlarimiz yaxshimi aka? Sastenlar. Fotoqolatdan metanmi? Metan. Metan aka. Mana saka diska turibdi. Kraskalarimiz bo'lgan ha bar aka? Kraska bo'lgan. Polik bo'lgan. Yurganimiz qancha? Polik bo'lgan. Yurganimiz. 367 mi? Noto'g'ri bo'lsa kerak aka u bari. 367 mi? Noto'g'ri. Ya xudoga shukr, jugulning orqasi ochilar ekan. Bir xillar orqasi tortib ko'ram, ochilmaydi. Hozir 4 eshik ochilmoqda. Bir xil ochilmaydi aka. Metan nechta? 80 tal. 80 tal metan. Savdo bo'ldimi yo'qmi bu? Nech bo'lsa savdo bo'ldi? 15. 15 bermadingiz. Nech bo'lsa beramiz? 18. 18 bo'lsa beringlar aka. Nomerni ayting. 91 lik. 910 37 36 nomerga telefon qilamiz. 06 so'ragan obunachilar mana. Boysunni mashina. Mana aziz do'stlar, Niva so'ragan aziz obunachilarimiz uchun Niva. Yili necha? 83-yil Niva mashinamiz. Sarasiya to'plangli mashinasi ekan. Balonimiz pakal ancha yuramiz. Kraskalarimiz qanday aka? Kraskalarimiz qanday? Kraska yaxshimi? Kraska petnolari yo'qmi? Qoladan polik bo'shalgan. Yurganimiz qancha? 3 kun oshgan ekan-a? 3 kun oshgan mashinamiz mana, Nivamiz. Tom qismini ko'rsatib ketamiz. Orqa tomonlar. Mana orqa holatlarini ko'rsatib ketaman. Qarapan ekan mana. Kraskalar yo'q aka, chiqardi. Savdo bo'ldimi yo'qmi? Yo'q, variantni so'rayapti. Qanchaga? 25-26 variantni so'rayapti. 25-26 variantni so'rayapti. Siz nech bildingiz buni? 30. Nech pul bo'lsa bitta? 20 metrga bitami? 20 metrga bitami aka? Nomerni ayting. 99lik. 670. 93. 89 nomerga telefon qilaman. Neva so'ragan obunachilarimiz uchun. Mana motorlarimiz. Akkumulyator mana. Trapanda mashinamiz. Faqat ancha yuramiz. Adashi qo'llab-quvvatlab turamiz. To'polangni mashinasi ekan. 07 so'ragan obunachilarimiz uchun. 2000-chi yil. Motorlarimiz qanday aka? Sasenalari. Zakon nima chiqadi? Moypa yemaydimi? Trapanda ekan mashinamiz mana. Qanday ko'rinib turibsizlar mana. Xayrovka. Al balonda ancha yuramiz. Aka kraskalarimiz qayerda bor? Petnolarimiz. O'shunda aybi turibdi, balonni qo'yish kerak. Bo'ldi. Polik bo'lgan, yurgani. 409 mingmi? Qaytarmaganmi aka? Yo'q. Qarabek mana ichki holatlari. Tom qismlari. Aka bagaj ochib berayapti. Qolatlar propanda. Propan nechta aka bu? Propanus. 50 ta propan ekan. Aka savdo bo'ldimi yo'qmi? Savdo bo'ldi. Qancha savdo bo'ldi? 18.5. Ha? 18.5 savdo berilma. Nechta bo'lsa beramiz? 8 savdo bo'ldi, berganimiz. Nechta bo'lsa beramiz? 20 bo'lsa beramiz. 20 bo'lsa berilar ekan. Nomerni ayting. 91 lik. 976. 12.02. 12.02 nomerlarga telefon qilamiz. Do'stlar, 06 so'ragan obunachilar uchun Dino sinalni mashinasi ekan.
Qanday motorlarimiz aka? Mana 34-chi normal kastadan turibdi. Kraska bo'lgan avar aka? Kraska bo'lgan. Kraska bo'lgan, ha. Kraska bo'lgan. Ichki qola naq bo'lik bo'lgan. Mana ichki qoladan pechkalar ishlab turibdi. Pechkalar ishlaydi mana. Ha? Hamma tomon ishlaydi. Prosta 4 ta balon qo'shkak bo'ldi. 4 ta balon qo'shkak. Ha. 4 ta yerga yo'l topib qilsa, 4 ta balon qo'ysak bo'ldi, ha? Bagaj ochib yorsak bo'ladimi? Mana odashlar. Ochib-yoringlar. Ha, yo'l olsaram odashlar. Metan, Skovich aka? Skovich aka. Nech pul savdo bo'ladi aka bu? Savdo bo'ldimi? Qancha? 9 million. Nech pulsa beramiz? 10 million bo'lsa olasiz mana aka. 10 million bo'lsa mana. 4 ta yechak, 4 ta balon qo'ysa mashinani normal sasa turibdi mana. Nomerni ayting aka. 71 91lik. 510. 79. 27. 27 nomerlarga telefon qilamiz, 06 so'ragan obunachilar shu bilan. Aziz do'stlar, 07 so'ragan obunachilar shu qayda mashinasi aka? Boysunni mashinasi aka mana. Bolalar taqib yuradigancha motor mana o'tib turibdi, normal sasa qarapanaga mashinamiz. Qarapan. Aka, kraska qayerda bor mashina? Mana kraska mashinalar? Har joylarda bor hozir. Unda strash urmagan mashinamiz? Strash urmagan. Yurgani qancha mashinda? Yurgani? Yurgani qara. 2 litr oshgan ekan-a? 2 litr oshgan mashina. Polik bo'lgan. Bagajda mashinada? Chuqur bo'lgan. Chuqur polik bo'lgan mana ekan. Qarapan, qarapan bagaj ochilmaydi. Qarapan ekan-a? Nechta tarif qarapan? 50 tarif qarapan. Nechta savdo bo'lyapti? 20 so'rab turibdi. 20 so'rab turibdi. Nechta so'rab beramiz? Nomerni aytyapmiz, kelishtirib beramiz. Nomerni ayting. Nomerni ayting. 33lik. 551. Ha, 16-70. 16-70 nomerga telefon qilamiz. 22larga bitami? Bitadi, xudo xolasa. Nasib xudo xolasa 22larga bitar ekan. 07 tovran olaman degan so'z mana, marhamat. Aka, laba qancha sotildi aka? Qanchadan qaytdi? 80 dan. Nomerni ayting. Sotyapmiz. 90lik. 523 71 65 nomerga telefon qiling. Nech bo'lsa beramiz aka? 80 dan ostsa beramiz. Yil necha edi? 2019. 80 dan ostsa berib ekan. Laba so'ragan qoblashmiz. Aka, nech bo'lsa sotildi? 16 million. Yili necha edi? 80 16 ni sotib. 06 mana. Aka, nechmi sotildi? Nechmi? 16 millionga sotildi mana. Mana aziz do'stlar, tekka so'ragan obunachilar uchun yili necha ekan? 97-97 yil benzinda yurgan mashina ekan. Polni kraska bo'lgan, motorlarimiz qanday ekan? Motorlarimiz pakana. Sastinasi zo'r. Olmada olib tushiramiz. Kraska bunday bo'lgan. Strash urgan joy yo'qmi aka? Strash almashgan joy yo'q. Strash kraska. Kraska polik bo'lgan. Yurgan qancha aka uni? Yurgani 1 km/soatga yaqin. O'tmagan. 1 km/soatga yaqinlashib qolgan ekan mana aka. Tikkomiz. Mayitvonlar ishlaydi mana. Motor ichki holatlari chiroyli sastalanib turibdi. Tikkomiz. Orqasini bir ochib ko'rsak. Holatlari polik bo'lgan, chexol bo'lgan, tikamiz. Orqa tomonlari kolonkalar ishlayapti aka, nima u dehqonni bosganmi deyman. Prapan ham yo'q aka bunda, to'lka benzin. Savdo bo'ldimi yo'qmi aka? Qancha savdo bo'ldi? 13. Nech bo'lsa beramiz? 15-10 turlar bo'lsa berilar ekan. Nomerni ayting. 93lik. 511. 45 95 nomerga telefon qilamiz mana. Tikka olaman degan aziz obunachilar bo'lsa, marhamat. Aziz do'stlar, 06 so'ragan obunachilar Dino degan mashina 86 yili mana balonlari paka normal sasdan turibdi. Yangi balon. Kraskamiz qanday aka? Polni kraska bo'lgan, polni kraska bo'lgan ekan, propanda ekan mashinamiz, mana aka ko'rinib turibdi motorlari. Normal sastanada 213.
numaralarını alıp koyduk bana ki. 16 sonra kadar düşün. Zekas noyun. Çıkart ben koşadık ki tamana. Pulik bugün. Yürgen kaçak ama onu. Çıkart lan. Eğer doğru olsa 788 bin de. Durup da. Adamlarını koşadık direkt bana. Pulik bugün bana koyduk size. Aga bagaj bro açarız mı? Bagaj. Pul taşlar ekan. Propan mı aga balamız? Propan da tinka. Propan ekan. 1 milyon ya. Aga savdası qancha bo'ldi buni? Hozirgi savda 3000 so'radi. Hozirgi savda 3000 so'radi men. Nechi bo'lsa sotaman buni? Kelsam 40 milyon deyapsiz. 40 milyon deyapsiz. 35 lira bitti mi yok mu? Görürüz. 35 lira yapacağımız. Variant barterge var mı yok mu? Yok. Gerek. Numara da ettin. 99'lik. 558. 558. 83 35. 83 35 numara telefon kalan 06 lira gönüştürmek. Merhaba.